Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar. Hammanglarni kirib kelayotgan mustaqilligimizning 31 yilligi munosabati bilan chin qalbimdan avvalambor shaxsan o'zim nomimdan, oila a'zolarim nomidan, padar buzurg'vorim hojdoda, hojonani nomlaridan, barcha san'at ahli nomidan hammanglarga muborak bo'lsin deb haqiqatan bu so'zni men ta'riflab bera olmayman. Mustaqillik hammamizga ulug' ne'mat, ulug' berilgan bir baxt. Alloh tomonidan berilgan bu mustaqillik degan so'zda ko'p biz uchun yaratilgan imkoniyatlar yotadi. Mustaqilligimizni sharofati bilan barcha yoshlarimiz mana chet ellarda, chet mamlakatlarda tahsil olishyapti. Undan tashqari oila a'zolari bilan butun dunyoni sayr etib yurishibdi. Bu hammasi mustaqilligimizning sharofati. Osmonimiz musaffo bo'lsin. Omadli, baxtli, dunyodagi eng go'zal hayotni kechirishingizni hammangizga tilab qolaman. Hammamizga mustaqilligimiz muborak bo'lsin.